Mana yana Nexa so'ragan obunachilarimizga 2016 yılda ishlab chiqarilgan Nexa 2. Mana yana Nexa so'ragan obunachilarimizga 2009 yılda ishlab chiqarilgan Nexa 2. Mana Nexa so'ragan obunachilarimizga 2013 yılda ishlab chiqarilgan Nexa 2. Mana yana Nexa so'ragan obunachilarimizga 2015 yılda ishlab chiqarilgan Nexa 2. Mana yana Nexa so'ragan obunachilarimizga 2009 yılda ishlab chiqarilgan Nexa 2. Montovondan ko'rinishi mana to'g'ri. Mana yana Nexa so'ragan obunachilarimizga 2016 yılda ishlab chiqarilgan Nexa 2. Donus biri 6 motorlar. Metallar ustunovka qilingan avtomashinaga. Shoklarimdan toza turibdi. Kasserlargacha bor. Tavonun to'liq ko'rinishi. Balon sosteniyamiz o'rtacha holatda turibdi. 10 turlik diska balonlar. Salonni ko'rsak. Salon super variant, polik chiqolamasi bor, baram bor. Xo'p, probeg qancha bo'lgan ekan, hozir ko'rib o'tamiz. Ha, 91 000. Ola ko'p yurmang, ana avtomashina. Orqasini ochib qo'ysak orqada ham polik chiqolamasi bor. Shkafchiklar yaqin qo'yib bor. Shungasigacha bor. Mana yon tomonidan to'liq ko'rinishlar. Xo'p, metan aytib o'tdik mana. Shoklarimiz. Sizdan so'ramayman, o'zimizning mablag'larimiz. Joyiga turibdi zapas bo'ladi. Orqaga spol verdilar, qo'yilgan. Narx qancha bo'lyapti aka? 75 million. 75 million narx o'sha. Variantiga bor? 60 million so'rayapman. Naqd bo'lsa 60 ga so'rayapti, bermayapsiz-a? Aha. Hop, buni endi qancha yergacha bo'lsa berasiz, qancha yerdan oshdi telefon qilsin. Ha, birinchi kirishi mashinani. O'zingiz olib 70 qo'ygansiz, 60 to'rab turibdi. 75 degansiz, 60 to'rab turibdi. Ha, endi shu 65 dan tepasi bo'lishi kerak-a, baribir. Dedingiz. Aha, nomerlaringizni aytib qo'ying. 99 ga oladilar. Aha, 99 ga oladilar, necha nomeringiz? 428 2448. Kraskasi toza. Kraskasi toza. Jarqo'ronmi? Jarqo'ron tumani avtomashinasi. Mana yana Nexa so'ragan obunachilarimizga 2009 yilda ishlab chiqarilgan Nexa 2. Donus 1.6 motorli avtomashina. Aprosa varianti, akkumulyatorlarimiz bor, metan ustanovka qilingan. Shoklarni ko'rsatamiz. Shok qismlari yaxshi holda. Mana yon tomondan ko'rinishi. Balonlarimiz o'rtacha holatda turibdi. Hozir salonni ko'ramiz. Salon eshigi ochiqlari mana aka super variant ekan. Poligimiz bor, chiqolam bor, baram bor avtomashinaga. Xo'p, probegini hozir ko'rib o'tamiz. Probeg 180 000 km masofani bosib o'tgan. Qo'shimcha o'zgartirish yo'q salonda. Orqasini ochib qo'yamiz hozir. Orqasini ochib ko'rsak. Orqa eshigi ochiqlari mana, orqada ham polik chiqol. Hozir bor, pardalarga taqib qo'yibdi. Shunkamiz yo'q. Mana tomonni ko'rsak. Mana orqada metallari. Bu tomonda. Hozir shunga qilib chiqilgan. Spoiler qo'yilgan. Kraskasi qanday ekan? Toza. 5-10% kraskasi bor. Narx qancha bo'lyapti? 50 deb. 50 million narx qo'ysa, variantiga ham berasizmi kelsa bilan? Faqat narx bo'lsa kelsa bo'ladi. Qayerdagi? Angor. Angor tumani avtomashinasi. Nomerlaringizni berib qo'ying. 99. 99 ga oladilar. 548. 548. 69. 69. 73. Mana Nexa so'ragan obunachilarimizga 2013 yılda ishlab chiqarilgan Nexa 2. Motorlarimiz Sonus gibrid motorda turibdi. Konserlarimiz bor, ishlaydi konser. Masi ishlaydi. Hali mana gaz balloni ustanovka qilingan, propanmi? Propanda yuribdi avtomashina.
turuqlari gacha to'g'ri turibdi. Bir xil aylanib ko'rsangiz. Qaramasa. Xo'p. Yo'ldan o'rnishi. Balonlarimizga kelsak, bars balonlar yumshoq balonlardan taqilgan 14 lik diska balonlar. Mashta yangi holatda turibdi. Salon eshigi ochiqlar, prosta variant ekan. Polik chiqol hamma narsasi bor. Probeg qancha bo'lgan? Probegini ko'rib o'taylik. Probeg 75 000. Halol probega? Halol aka. 75 000. Toza. Kraskasi ham ajoyib, toza avtomashina. Salonda video registratorlar yo'qmi? Yo'q, video registrator yo'q. Orqasini ochib qo'ysang, sumkasi bormi? Yo'q, sumkasi yo'q. Orqasini ochib ko'ramiz. Orqa eshigi ochiqlar, orqada ham polik chiqol bor. Orqasida tabletka bo'lsa kerak, propan, tabletka, propan. Lari toza turibdi. Apichkalagacha bor. Kraskasi toza deysiz-a? Narx qancha bo'lyapti? Narxi 65 million. 65 million narx qo'yishadi. Variantiga ham bormi? Variantiga ham kelsa bo'ladi. Faqat narx qo'ysa kelsa bo'ladi. Qayerdagi? Jarqo'rg'on Uzumzor. Jarqo'rg'on Uzumzor tumani avtomashinasi. Nomerlaringizni aytvoring. 97 qoda bilan 352 08 78 mana yana Nexus so'ragan obunachilarimizga 2015 yilda ishlab chiqarilgan Nexus 2 Sonus gibrid motorda metallar sonuq qay qiling tomondan ko'rinish avtomashinasi. Yumshoq balonlar taqilgan 14 lik diska balonlar. Salonni ko'rsak. Salon eshigi ochiqlar mana. Super variantidan polik chiqol hammasi bor, baram bor. Probeg qancha bo'lgan ekan? 167. Ko'rsak mana. Yo'q. 167 ming. Qarasam ko'rsak. Sumka ham bormi? Yo'q. Yo'q, sumka yo'q. Orqa eshigi ochiqlar mana. Orqada ham polik chiqoli bor. Mana orqa tomondan ko'rinish. Orqasini ochaverasin, ochilmadi. Mana metani bor. Choklar toza turibdi, zapas bo'lmagancha bor. Shunda. Kraskasi toza mekan ekan. Kraskasi toza avtomashina. Narx qancha bo'lar? 65 million narx qo'ycha. Variantiga ham bormi? Faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Qayerdagi? Termiz shahar avtomashinasi. Nomerlaringizni berib qo'ying. 92 oldi bular. 007 4404 mana yana Nexus so'ragan obunachilarimiz 2009 yilda ishlab chiqarilgan Nexus 2 o'ng tomonidan ko'rinishi mana bu. Donus 1.6 qatorda avtomobil. Metallargacha bor. Qarasam asfalt. Balonlarimiz yumshoq balonlar. Yaxshi holatda, o'rtacha holatda. Salonni ko'rsak, salon eshigi ochiqlar, prostoy. Poligimiz bor, chiqol qilmagan, bar qo'yilgan. Salonda boshqa o'zgartirish yo'q. Probeg 21 2 yilda 14 000 km masofani bosib o'tgan. Orqa eshigi ochiqlari binoan qilingan ekan, poligimiz bor. Chiqollar yo'q ekan. Sumkasi ham bor ekan. Mana yon tomonini to'liq ko'rinishi. Mana orqasida metani. Choklarini ko'rsak. Choklar toza, zapas balonlar joyida turibdi. Aka kraskasi tozami ekan? Aka kraskasi tozami?
Tepnoları var ekan. Narx qancha bo'lyapti? 55 million aytilishi, kelishtirib berishi. Kami bor. Savdosi bo'ldimi? Qanchagacha bermay qoldingiz? 48 million savdosi bo'lgan. 48 dan tepasi bilan kelishsa bo'ladi telefonlar. Ha, nomeringizni aytib qo'ying. 99 kodi bilan. 576 77 51 mi? 77 51.